Mamlakatimizda yosh avlodni barkamol etib tarbiyalash, ularni mustaqil hayotga qadam qo'yishlari uchun zarur shart-sharoit yaratishga qaratilgan keng ko'lamdagi ishlar amalga oshirilmoqda. Ellikqal'a tuman hokimligi va tuman prokuraturasi bilan hamkorlikda Navoiy olfuqarolar yig'ini hududida tashkil etilgan bugungi yoshlar bilan uchrashuv ham yoshlar siyosati bo'yicha olib borilayotgan ishlarning davomi bo'ldi. Tuman hokimi o'rinbosari Begzat Alimov va tuman prokurori o'rinbosari yoshlar bilan muloqot qilishdi. Ularning muammo va takliflari o'rganildi. Uchrashuv avvalida aytib o'tilganidek, bugungi kunda tumanda yoshlarga oid davlat siyosati asosida navqiron avlodning zamonaviy bilim olishi, sport va boshqa yo'nalishlarda iste'dodini namoyon etishi, jamiyatda munosib o'rin topishi yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar ularning samarali va bugungi kunda qad rostlayotgan qo'shma korxonalar va unda yoshlarimiz bandligining ta'minlanayotganligi hamda kelgusidagi rejalar haqida qisqacha to'xtalib o'tildi. Ochiq muloqot ruhida kechgan uchrashuv davomida yoshlarning fikri, maqsad va muammolari tinglandi. Ularning turli sohalarda o'z faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun imkoniyatlar yaratib berish ta'kidlandi. Jumladan yoshlar tomonidan 8 ta muammo bildirilgan bo'lsa, ularning 5 nafarining murojaati joyida hal qilindi. 3 nafar yoshlarning murojaati belgilangan muddat bilan mas'ullar biriktirilib, ijrosi tuman hokimligi va tegishli tashkilotlar tomonidan nazoratga olindi. Uchrashuv so'ngida tashrif buyurgan yoshlar o'zlarining tumanda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish borasidagi taklif va savollarini bildirib o'tishdi. Ularning barcha bildirgan savol va takliflariga javob berilib, amaliy va ijobiy natijalar ko'rilishi bo'yicha rejalar tuzildi. Zero mana shunday uchrashuvlar orqali yoshlar manfaatini ta'minlash bilan ertangi yorug' kunga zamin yaratiladi. Yoshlarimiz tarbiyasi qanchalik mukammal bo'lsa, xalq shuncha baxtli yashaydi deya ta'kidlagan edi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Dar haqiqat, bugun yosh avlod vakillariga qaratilayotgan e'tibor yoshlarning taklif va murojaatlarini o'rganish maqsadida tashkil qilinayotgan uchrashuvlarda namoyon bo'lmoqda. Tumanimizning barcha ovul va mahallalarida yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni qiynayotgan muammolarni hal etish hamda yosh avlodning fikr va takliflarini o'rganish masalalariga alohida e'tibor qaratilib, bir qator tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Kuni kecha O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Ellikqal'a tuman kengashi tashabbusi bilan o'tkazilgan uchrashuv ham ana shunday tadbirlardan biri bo'ldi. Guldursin olfuqarolar yig'inida o'tkazilgan uchrashuvda tuman hokimi o'rinbosari Begzat Alimov va tuman tashkilot rahbarlari ishtirok qildi. Yoshlar ishtirok etgan ushbu uchrashuvda 7 ta muammo va takliflar bildirildi. O'tkazilgan qabulda har bir qabulga kelgan murojaatchi bilan alohida suhbat o'tkazib, ushbu murojaatlarning har biri tashkilot rahbarlari tomonidan qonun doirasida tushuntirildi. Berilib, yoshlarning muammo va takliflari tinglandi. Murojaat qilgan yoshlarning aksariyati bandlik masalasida murojaat etgan bo'lsa, ayrim yoshlar esa o'z biznesini yo'lga qo'yish maqsadida imtiyozli kredit ajratishni so'radi. Ushbu qabulda jami 7 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, ularning 4 tasi joyida hal qilindi. 3 tasi esa vaqt talab qiladigan masalalardir. Shuning uchun ham barcha murojaatlar tegishli tashkilot rahbarlariga ijro uchun yuborilib, ijrosi ta'minlanadigan bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda esa o'tkazilgan ushbu uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiynab kelayotgan muammolar bilan birgalikda o'zlarining bir qator taklif va mulohazalarini bildirishlariga imkon yaratildi. Bu esa ularning yanada ishonchini orttirgan bo'lsa ajab emas.